Yozning issiq kunlarida fuqarolarning salqin taomlar va ichimliklarga bo'lgan talabi keskin ortgan. Talab bo'lgandan keyin taklif ham shunga yarasha o'sib boradi, biroq har qanday holatda ham tartib va qoidaga amal qilish kerak. Ayni kunlarda yo'l yoqalarida muzqaymoq sotayotgan sotuvchilar ko'zga tashlanmoqda. Xo'sh, ular taklif qilayotgan tovarlar belgilangan sanitariya talablariga javob beradimi? Mazkur talablarni bajarilishi yuzasidan viloyat hududida epidemiologik osoyishtalikni ta'minlash, sanitariya qoidalariga zid ravishdagi savdo faoliyatiga chek qo'yish, muzqaymoq mahsulotlarini noqonuniy sotilishini oldini olish bo'yicha nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi karantin guruhi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi hamda davlat soliq boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikdagi tadbirlar jarayonida ayrim fuqarolar tomonidan magistral yo'llarda, ko'chalarda va belgilanmagan joylarda noqonuniy ravishda sotilayotgan tez aynuvchi, sifati tez o'zgaruvchan bo'lgan muzqaymoq mahsulotlari aniqlanib, savdodan olindi. Shuningdek, mazkur muzqaymoqlarni iste'mol qilinishi natijasida fuqarolar turli kasalliklarga chalinishi, zaharlanishi mumkinligi yuzasidan targ'ibot, tashviqot va tushuntirish ishlari olib borildi. Nazorat tadbirlari davomida Yozyovon tumani Soyboyi mahallasi hududidan o'tgan yo'lda ushbu fuqarolar qo'lbola usulda tayyorlangan qutida sanitariya qoidalariga zid ravishda muzqaymoq sotayotganligi ma'lum bo'ldi. Bag'dod tumani Zafarobod mahallasi hududidan o'tgan magistral yo'lda ham mana shunday holatni kuzatdik. Mumkin. Bu yerda ham antisanitar holatdagi qo'lbola usulda tayyorlangan pokak qutilarda muzqaymoq sotilayotganligi aniqlandi. Aniqlangan muzqaymoq mahsulotlari noma'lum sharoitda tayyorlanganligi, sanitariya holati talab darajasida emasligi, iste'molga yaroqlilik sertifikati yo'qligi, maxsus kiyim kiyilmaganligi, tibbiy ko'rikdan o'tilmaganligi yuzasidan fuqarolarga mutaxassislar tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi va mahsulotlar savdodan olindi. Bu kabi mahsulotlarning noqonuniy sotilishini oldini olish bo'yicha nazorat tadbirlari davom etyapti.